Assalomu alaykum. Bayram kunlari qozon tepasida bo'lib qolib, yaqinlar bilan suhbatdan qolib ketmasligi uchun tayyorlanishi oson, bittada o'xshab chiqargan go'shtlari yumshoq kartoshkalar qarsildor jiz retseptini ko'rsataman. Qo'y go'shtini mazali kachalka, qovurg'a hamda qo'l qismini videoda ko'rsatilgandek qilib tayyorlab olib, ketidan qo'y dumbasini ham videoda ko'rsatilgandek qilib to'g'rab olib, o'rtacha balandlikdagi olovga dumbani solib, dumbani yog'i zo'r chiqib, dizali kuyib ketmasdan sho'rtekkina bo'lib chiqishi uchun ozgina nomakop suv sovuramiz. Go'shtlarimiz yana ham mazali va chiroyli chiqishi uchun videoda ko'rsatilgandek qilib qizartirib olamiz. Go'shtni zich qilib taxlab, tuz, zira, solib, go'shtni ko'mar-ko'mas qilib, chamasi 1,5 litr suv solib, soat past olovda dimlab qo'yamiz. 2 soatdan so'ng qozonni ochib, go'sht sharasiga kartoshka solib, yana 1,5 soat dimlab qo'yamiz. Ezilib ketmasligi uchun qizil kartoshkadan foydalandim. Shu holatda ham ovqat bezeli bo'ladi. Kartoshkalar usti qarsillor bo'lib chiqsin desanglar, o'rtacha qizib turgan yog'da kartoshkalar usti qotgungacha qovurib olamiz. Ko'rib turganingizdek tayyorlanishi oson, dimlab qo'yasiz, o'zi tayyor bo'ladi. Lekin ko'rinishi ishtaha ochar va juda ham mazali bo'ladi. Bu videoni sizga jo'natishgan bo'lsa, demak bayram kunlari sizdan shunaqa ovqat kutishayotgan bo'ladi. Tayyorlanishini o'rganib oldingiz, bir xursand qilib tayyorlab bermaysiz. Ramazon hayiti muborak bo'lsin. Video foydali bo'lgan bo'lsa, bitta like aymasanglar xursand bo'laman.